Dadasi, o'zi 3-4 kunlik vaqt qoldi. Baliq olib kelib bering, baliq yegim kelyapti. Seni shu bolang o'zi bir qarmoq bilan tug'iladi, ha? 9 oydan beri baliq yeysan. Bo'ldi, olib kelaman. Tol yog'ochdan qamchi qilar, ot qilar. To'ychog'im qani? Baliq. Yomon charchabman, ey. Qara, bolang yig'layapti. Baliq. Da, E, a, a, da. Baliq. Ye, onang da da de. Men ketdim. Boshimga baliqqa boraman. Hamma ayb o'zi senda. Mana shu bola bo'lgandan baliq yeding, hozirgacha bu ham baliq baliq. Gapirgani baliq bu. Sut ham ichmayapti bu. A nima qilsin esa dadasi? Onasini emsin.